bismillahi rohmanir rohim uh, bu o'zi ajoyib uh, mavzu uh, haqiqatdan ham uh, bugun ko'p atrofga qaraydigan bo'lsak uh, krevetka mavzusiga umuman uh, krab deymiz uh, dengiz mahsulotlari haqida uh, ko'p uchraydigan takror takror keladigan savol bo'ldi va hattoki uh, ibodat qiluvchilarimiz ham bugun ikki qismga bo'linib qolishgan ya'ni bitta dasturxonda o'tirishadi yarimi yeydi yoki ya bo'lmasa yarmi yemaydi shunga o'xshagan munozaralar ziddiyatlar bor bunda uh, tushunchani uh, batafsilroq qilish uchun biz xudo xohlasa shu bir niyat qilsakda shuni bir harakat qilib bir boshqacharoq uslubda uh, yozilingan holatda ko'rsatib bersak nimaga chunki uh, zehnimizda ba'zi masalan oyatlari hadislari yoki bo'lmasa ularni qiyosiy solishtirishlar haqida gapirsak odamlarga tushunish qiyinroq bo'lib qoladi uh, bu suhbat uh, ahli ilmlardan ham ko'ra ko'proq xalq uchun fuqarolarimiz uchun demak o'zbek zabon bo'lgan insonlar uchun inshaalloh bir shunaqangi bir qo'llanma bo'lsinki odamlar bu suhbatni eshitgandan keyin bilishsin ha nima uchun harom ekan nima uchun biz bu narsadan tiyilishimiz kerak asl haqiqati qanaqa ijtihod yo'li yani masaladagi ijtihod yo'li qanaqa so'zni boshlashlikdan oldin bir narsani aytib o'tamanki bu yoqalashadigan urushadigan talashiladigan masala emas o'zi aslida bu ulamolarni o'rtasida ijtihod qilingan masala har ikkita tomonni bo'ladi deganlarni ham bo'lmaydi deganlarni ham o'zlarini ijtihod yo'llari bor inshaalloh biz o'zimizni salaflarimiz o'zimizdan oldin o'tgan ahli ilmlarimizni dalillariga murojaat qilib turib javob beradigan bo'lsak ayni haqiqatni topamiz hozir doskaga chizib yozib inshaalloh tushuntirib berishlikka harakat qilamiz marhamat ho'p mana aytganimizdek bizni ko'zimizga zehnimizga yaqin bo'lishlik ma'nosida dalillarni birma bir yozib <laughs> demak u qanday ishlatilinadi va qanaqa xulosa bu dalillardan chiqazamiz birinchisi demak alloh subhanahu va taoloni qovliki aumoida surasi uchinchi oyat karima alloh subhanahu va taolo aytyapti hurrimat alaykumul maytatu ya'ni bizga kerak bo'ladigan nuqtasi shu sizlarga mayta o'laksa harom qilindi deb alloh subhanahu va taolo marhamat qildi bu oyatda alloh biron bir ajratishsiz bir bayon qildi oyatni lafzi umumi. umumiy umumiy ko'rinishda kelyapti oyatda sizlarga o'laksa harom bo'ldi uni ichiga endi quruqlikdagi hayvonlar ham kiradi va dengizdagi hayvonlar ham hammasi kiradi oyatni lafzi umumiy bo'lganligi uchun undan keyingisi biz dalil sifatida ishlatayotgan oyatimiz olloh subhana va taoloni qovlik sadaqallohu azim arof surasi bir yuz ellik yettinchi oyat kalima alloh subhanava taolo payg'ambar haqida aytyaptiki vi yani payg'ambar ularga habis narsalarni iflos narsalarni harom qiladi mayta iflos narsa o'laksa iflos narsa buni insonni sof tabiati qabul qilmaydi bunda inson uchun zarar bor inson uchun aziyat bor shuning uchun ham alloh subhanahu va taolo harom qildi insonga harom qilingan narsalarni mahsulotlarni ko'radigan bo'lsak hammasida jirkanchlilik ifloslik va insonni tabiati ko'tarmaslik bor o'zi aslida endi bugun ba'zi bir harom narsalarni iste'mol qilayotgan kishilarni sof tabiatlari buzilingan agar <laughs> ular <laughs> sof tabiatni saqlab qolganlarida edi ular <laughs> hinzirni boshqa narsalarni ya'ni iflos bo'lgan jirkanch bo'lgan narsalarni iste'mol qilishmas edi demak mana shu ikkita oyat karima undan keyingisi demak dalil sifatida ishlatilayotgan uchinchi oyat karima anna tabiban nabiy alayhi tabinsllallohuayh degan hadis demak bir tabib rasululloh sollollohu alayhi vasallamdan qurbaqa haqida so'radi qurbaqani u demak e, davoga e, insonlarga e, dori vositasiga ishlataredi shu haqida rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'raganda an f rasululloh sallallohu alayhi vasallam u insonni qurbaqani o'ldirishlikdan man qildilar ulamolarimiz demak mujtahid ulamolarimiz bu hadisni uni iste'moli mumkin emasligi dalil qilib keltiradilar ya'ni vajhul istidlol buni dalil sifatida ishlatilishi yani, nima uchun rasululloh qaytardilar uni qatlidan qaytarganliklarini sababi demak bu harom bo'lgani uchun deyilnadi de? bu tabib so'ragan narsa davo uchun edi aslida dunyodagi hamma narsa inson uchun yaratilingan agar buni haromlikdan boshqa illati bo'lmaganda edi buni rasululloh sollallohu alayhi vasallam man qilmasdilar demak insonga dunyoda yaratilingan narsalarni ichida haromlarigina man qilindi demak bu ham haromlar turkumiga kirar ekan demak buni rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu sababdan o'sha tabibni qaytardilar deb keladi demak bu isnot bilan bu hadis juda ham ko'p turuqlar bilan rivoyat qilingan hadisni roviylari Abdurrahman bin utman attaymi. taymiy demak hadis isnodi sahih bo'lgan hadislar turkumiga kiradi demak mana shu joygacha bo'lgan qismida biz o'laksa haqida demak habis narsalar haqida ba'zi bir ma'lumotlarni oldik undan keyingisi to'rtinchi dalil to'rtinchi e, biz ishlatayotgan hujjat qur'on oyatida moida surasi demak to'qson oltinchi oyat karimaki alloh subhanahu va taoloni subhanahu va taolo aytyapti sizlarga daryo ovi halol qilindi va uni taomi halol qilindi va demak sizlarga uni taomi ozuqa e, bo'ladi sizlarga mato bo'ladi zot bo'ladi va sayyora uchun ya'niki o'tuvchi yo'lovchilar uchun dengizdagi narsalar demak zot bo'ladi deb alloh va taolo marhamat qildi endi bu oyat karimani e, bir tomon e, oladida oyatni lafzini umumiy tushunadida soidul bahrdan murod demak dengizni ovi halol qilindi deganda mutlaqo hammasi halol bo'lib ketib qoldi dengiznikidagi va taamuhu degan kalimani uni taomi halol qilindini olib turib demak ba'zi tafsirlarga ko'ra taomidan murod maytasi o'laksasi dengiz chiqazib tashlagan narsa dengizda bor bo'lgan narsa dengizda mavjud bo'lgan taomlar deb turib umumiy ma'no berishadi lekin mujtahid ulamolarimiz aytadilarki saydul bahrda sizlarga dengizdagi hamma narsa halol degan ma'no yo'q ochiq lafz yo'q ochiq dalolat qiladigan so'z yo'q nimaga chunki boshqa oyatni davomiga agar nazar soladigan bo'lsak keyingi oyatni davomida alloh subhanah va taolo billahi shaytonir rojim va alaykum barri alloh aytyaptikilloh va taolo mana shu oyatni ketida ya'ni moyda surasi to'qson oltinchi oyatda aytyaptiki va sizlarga endi quruqlikni ovi harom qilindi modomiki siz ihromda holatda bo'ladigan bo'lsangiz deb alloh subhanahu va taolo marhamat qildi demak bu oyat karima ihromdagi inson haqida ihromdagi odam daryodan ov qilib yesa bo'ladi quruqlikdan ov qilib yesa bo'lmaydi ovlangan narsa emas ovni ishi haqida masalan bir inson bir ovchi bir narsa ovladi ovlagandan keyin u ovlagan narsasi go'shtga aylanadi hech kim buni ov deb yuritmaydi ov deb turib o'sha ishga aytiladi man ov qildim man bir narsa ovladim deydi topgan mahsulot endi uni huzurida go'shtga yoki bo'lmasa boshqa biron bir narsaga aylanadi demak mana bu soyidul bahrdan murod alloh subhana va taolo ehromdagi odamga ov qilishlikni halol qildi xuddiki ehromdagi odamga ya'ni dengizdagi ov qilishni halol qildi xuddiki quruqlikdagi ovni harom qilganidek va bu narsada aytgandek aitken aytganimizdek suvdagi hamma narsa halol degan ma'noni bermaydi deb ikkita de, ya'ni oyatni ikki qismini e, bir biriga javob qilib ulamolarimiz marhamat işte. qilishdi undan keyingisi demak oltinchi e, ko'p bu mavzuda ishlatiladigan dalillardan bittasi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qovullariki mashhur demak hadis e, degan hovullari demak rasululloh sallallohu alayhi vassallamdan suv haqida so'raganlarida ya'ni dengizda yuradigan dengizni sayrchilari so'ragan paytda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni suvi tozzadir va demak uni o'laksasi haloldir deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilar bu hadisda o'laksa deb turib umumiy aytilindi demak suvdan chiqadigan narsalarni o'laksasi borki halol deyilindi endi bundan boshqa yana hadis bor bundan boshqa bu hadisni tafsir qiladigan ya'ni bu hadisni bayon qilib beradigan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni boshqa qavullari bor bu qavul shuki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam e e, demak rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki e bizga ikkita mayta ikkita o'laksa halol qilindi va ikkita qon halol qilindi birinchi o'laksa baliq ikkinchisi jarot chigirtka e, biz uchun halol qilindi deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar demak ikkita i̇şte, e, qondan murod jigar e, va qora taloqni e, yeyishlik iste'moli bandalar uchun halol bo'lganini rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilar hadisni demak roviylari ibn moji imom ahmad rahmatullohi alayhilar bu hadisni roviysi abdulloh ibn umar roziyallohu anhuma demak mana shu dalillar endi asosiy manalik munozara nuqtasi shu oxirisdagi oltinchi demak yettinchi hadis haqida ketadi bir inson mana bu hadisni o'qiydi eshitadi ma'lumot oladi aytadiki dengizdagi hamma narsa halol mana hadis turibdi deydi dinda bitta dona hadisni ushlab olib turib hukm chiqazilimaydi bitta dona hadisni ushlab boshqa narsalardan ko'z yuma olmaymiz nimaga chunki buni tafsir qiluvchi buni bayon qiluvchi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni boshqa hadislari bor bu hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam assamaku demak baliq deb turib baliqni dengizdagi narsalarni ichidan hoslab berdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana shu kalimalari bilan endi dengizdagi o'laksa degan narsa xoslandi shunday ekan dengizdagi har bir narsa halol emas deb mujtahid ulamolarimiz fatvo berishdi işte. bu dalillarni ketma ketligi bu shaklda keltirishlik abdul hamidni gapi yoki ya bo'lmasa biron bir zamondoshimizni gapi emas bu hanafiy ulamolarini qovullari bu ketma ketlikda bu shaklda badoi sanoyda imom kosoniy rahmatullohi alayh bayon qilganlar demak salaflarimiz bor bizdan oldin dinni bizga tushuntirib bergan ahli ilmlarimizga ergashgan holatda biz endi aytyapmiz dengiz mahsulotlarini ichida de, baliqlargina haloldir baliqlarnigina iste'mol qiling nimaga chunki e, rasululloh sollallohu alayhi vasallam umumiy qovuldan bu narsani xoslab berdilar degan bizga javob keladi yana bir bor eslatib o'tamizki bu mavzu ijtihodiy masala məsələ. ijtihodiy masalada tortishlinmaydi ijtihodiy masalada urushlinmaydi dalilimizni biz keltirdik biz hujjatimizni keltirdik biz bu dalilga rozi bo'ldik bu hujjatga rozi bo'ldikda endi qovlimizni aytdik demak bugungi kundagi qisqichbaqa bo'lsin sakkizoyoq bo'lsin dengiz mahsulotlarini boshqa qaysi turlari bo'ladigan bo'lsa agar u baliq turkumiga kirmaydigan bo'lsa endi biz bu narsani iste'molidan to'sildik deymiz nimaga mana shu dalillar asosida mana shu hujjatlar asosida ulamolarimiz allohdan qo'rqishadi ular alloh halol qilgan narsani o'zlarini og'izlari bilan harom deb yuborishmaydi agar bu narsaga suyanadigan dalillari suyanadigan hujjatlari bo'lmaydigan bo'lsa mana shu hujjatni inshaalloh hammamizga taqdim qildik insonlarni olishligi bu narsaga ergashishliklari o'zlarini shaxsiy masalalari yana shu o'rinda bir narsani aytishlikni xohladikki bugungi kundagi mavzularni orasida krevetka mavzusi yana alohida to'xtalib o'tishlikka haqli bo'lgan narsa krevetkani ba'zi insonlar baliq turkumiga ham kirgizishadi baliq deb turib halol deb hukm chiqazgan ba'zi mushtahidlar ham bor lekin ba'zilar uni baliq turkumiga kirmaydi deb de aytishadi bu xalqimizni orasida keng tarqalgan bir so'z bor rus tilida ishlatililadigan ni рба ni myasa deydi baliq ham emas go'sht ham emas deydi demak krevetkani qaysi hayvonotni turkumiga kirishligi u baliqga kiradimi baliqga kirmaydimi bu ham ixtilofli masala shuning uchun ehtiyotan inson luqmasiga ge javobgar bizni og'zimizdan kirayotgan narsa jismimizga ta'sir qiladi va biz iste'mol qilayotgan narsamiz bizni ibodatimizga ta'sir qiladi bizni duoyimizga ta'sir qiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislaridan bilamizki harom narsani iste'mol qilgan inson ibodati qabul bo'lmaydi harom narsani iste'mol qilgan insonni go'shi do'zaxga haqli bo'ladi yana bir bor ta'kidlaymiz bu narsani biz nima uchun mumkin emas man qilindi harom qilindi deb aytyapmiz sababi suyanadigan dalillarimiz bo'lganligi uchun agar suyanadigan dalilimiz bo'lmaganda edi biz bu mavzuda og'zimizni ham ochmagan bo'lardik alloh taborak va taolo hammamizni din mavzularini to'g'ri tushunishligimizni o'zi nasib etsin dalilsiz dinni bir qismini bir burchagini ko'rib olib turib to'polon qiladigan insonlar bilan adovat qiladigan kishilardan bo'lmasligimizni alloh subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin vassalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh